Muslimalarim, xayrli kun, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Qizlarjonlar, shirinliklarni judayam yaxshi ko'radigan shirinlikxo'r muslimalarim uchun mandan qaynoqqina judayam zo'r yangilik. Qizlarjonlar, bu set, mana hozir sizlarga ko'rsatayotgan setim, qaranglar, qanaqa добрый va свежий. Mana bu shirinliklarni balandligini ko'ringlar. Tag'in man ko'chada olib kelayotganim uchun ozgina korobkada sal urindi. Lekin o'zi judayam аккуратный kelgan edi. Qizlarjonlar, o'zi mana shu set 220 ming so'm edi, lekin hozir chegirma narxlarida atigina 120 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Qizlar, qaranglar, shuncha shirinlikni atigina 120 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. 4 kishi заказ bersa ham, hammasidan bitta-bitta tatib ko'rar ekansizlar. Qaranglar, 4 xil shirinlik bo'ladi. Napoleon, Snickersga o'xshagan shirinlik, творожный va eklerga o'xshagan shirinlik. Qaranglar, qanaqa chiroyli va добрый, свежий.